Bu UzAvtomotormi? Kallami bu batonmi? UzAvtomotors nomimiz. Uzr. Xatoga yo'l qo'yamiz. Biz ham shu bir minmoqchi edik. Mashina olmoqchi edik. Qalam haqi olgandek oz-moz yiqqanimiz bor edi. Nima kasbkor o'zi? Kasbkor shu shoirlik. Tirikchilikni aybi yo'q. She'r yozmaydi, dardi yo'q. Aka, bizga farqi yo'q. Hozir bizda aksiya, Lacetti bor, Nexia. To'rtta balon qo'yamiz, qoraytirib beramiz. To'lov qiling yutasiz, yarim yilcha kutasiz. Magnitofon qo'ymaymiz, defektga garantiya bermaymiz. Peshonadan ko'rasiz, а так ko'nikib ketasiz. Sovg'asi bor, ko'targich va yana o't o'chirgich. Narx qanaqa? Manaqa. Namuncha bu bunaqa? Endi bizda shunaqa.